Oynalar abzatın iki kavat bo'ladi bu akvaplastda. Xuddi shunaqa holatda, mana shunaqa bir kavat oyna bo'lsa nechta pul bo'ladi? Stullar ham abzatning alikefonda uriladi. Bir-biriga pasha. Ashga qilib beramiz, ha? Aynidan ham bukvardinglar aka. 2018-yil qo'yilgan bu ishimiz. 6 yil. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijon Buloqbosh tumanidamiz. Bu yerda bir fazli xonadonga akalarimiz akvornatib berishgan ekan. Ya'ni ancha yil bo'pti. Bu tomonga bir 5-6 yil, bu tomonga 3-4 yil bo'pti. Shuni 1 kvadrat metri nech puldan tushyapti, qayerlargacha bor xizmat ko'rsatishadi, shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Va ancha yildan beri turgan hisobiga qanaqa holatda turibdi, ularni ham bir qator videoda oxirigacha tomosha qilsanglar, ko'rsatib boramiz. Azizlar, telefon raqamlari Instagramimizda video davomida ekranda qoldiramiz. Bemalol videoni ko'rmagandan keyin aloqaga chiqib, zakaz berishingiz mumkin. Xohlagan rangi, xohlagan turlari bor ekan. Qani bo'lmasam videoda boshladik. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam Ustad Abdubarakadan ma'lumot olib o'tamiz. Aka, xormang. Sachimayapsizmi aka? Yaxshi yo'qdinglar. Aka, bu yer Andijonda Buloqbosh tumani. Andijon viloyati Buloqbosh tumani. Nech kvadratli obyekt bo'lgan? Bu yerda endi ofisi kvadratlari bir 50 kvadrat atrofida bor. Bo'lib-bo'lib qo'yilganda. Yaqinroqdan ko'rsatsa bo'ladi? Aha. Bu qancha bo'lib qo'yilgan? Bu veranda, Zolotoy dubdan 2018-yil qo'yilgan bu ishimiz. 6 yil. Kvadrat metri, u eshigimiz bilan 24 kvadrat ishimiz. Sizlar qilganmisizlar buni? Aha, asa 2018-yil qo'yilgan bu ishlarimiz. Bu alyuminiy. Alyuminiy o'zidan. Alyuminiy, alyuminiy plastmasa? Yo'q, alyuminiy. Xohlasa plastdan bor sizlarda. Plastmasdan bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerga hozir bir qavatli oyna bo'lganmi, ikki qavatlimi? Oynasi bir qavat bergan bu yerga zakazchi klientimiz. Demak, ham ruchkasini ham ko'rsatib qo'yamiz. Ashu paytda qo'yilgan ruchkalarda, to'g'rimi? Juda eski ruchka bo'lgan. Ikki qavat oyna bo'lsa, yo'q, bir qavat ekan. Bunisi bir qavat yoduviy oyna, prosto emas. Taglari ham yoduviy oyna bo'lgan. Ikki qavat bo'lsa pullari ozroq qimmatroq bo'ladi. Xuddi shunaqa holatda, mana shunaqa bir qavat oyna bo'lsa nechta pul bo'ladi? Endi bu yerda hozir 25 kvadrat bo'lsa, hozirgi kunga 500 ming, 550 ming atrofida tushyapti kvadratlar, ha? 20 kvadrat bo'lsa, hamma yo'q ichida. Endi ichida deganimiz borib o'lchaniladi, dagovor qilinadi, olib borib qo'yamiz. Dastlabki hamma yo'q ichida. Hali borib turib, yo'lkidagi boshqaga pul so'ralmaydi. Keyin aka, yana aytaman, akfa ustalarning eng minus tomoni vaqtida qilmasi. Shunaqa qolmaydi, uyalib qolmaymiz biz obunachilar. Endi xudo xolasa, kattaroq ishlar bo'lsa, bir kunini aytib o'taray, bir 15 kunda qo'yib beramiz. Borib o'lchagandan, dagovor qilgandan keyin. Bir oy desam aka, vaqtida qilib bersangiz bo'ldi. Xudo xolasa, o'sha klient bilan kunini kelishib olamiz. Kuniga qo'yib beramiz, xudo xolasa. Ikkala tomon rozi bo'lsa baraka bo'ladi-da aka. Ha, xudo xolasa. Ikki qavatli oyna desa, qancha qo'shilib qolishi mumkin shunaqa joyga? Endi ikki kvadrat hozir ikki qavatli deyapsiz-da oynasini. Oynasi ikki qavat alyuminiy bo'ladigan bo'lsa, u bir kvadratiga 80 ming atrofida qo'shiladi. Ikkinchi qavat oynasiga ham qo'shiladi. Qarang, plastmasa bilan qaysi bir qimmat o'zi? Plastmasa qimmat. Endi plastmasa puli qimmatroq turadi. Akvaplast. Endi uni kameralari bo'ladi. Keyin materiallari ham plastmasa, issiq sovuq sistemalari bo'ladi-da. Bular alyuminiy. Mana qimmat deb bilaman aka. Yo'q, alyuminiy arzon turadi aka. Plastmasalar qimmatroq turadi. Ha, shunaqa. Keyin mana bunaqa ustullarni ham ko'rsatib qo'ying. Ustullar ham abizatinning alikefonda uriladi. Ha, bir-biriga pasha. Ashga qilib beramiz, ha, verandalar bo'ladigan bo'lsa. Zo'r. Qo'y. Endi bu yerda eshik romlar qo'yilgan. Ha, zo'r ekan. Bu oynasi kattaroq bo'lsa, qalin oynadan qo'yib beramiz. Kalyonli bo'lgan bu oynasi sinmaydi. Qalin, ha? Ha, oddiy oyna emas bu, qalin. Bir qavatmi beramiz? Ha, bir qavat bu ham. O'zi bir qavat ham bo'laverar ekan-da. Endi klient xohishiga qarabdi, bir qavat bo'laveradi desa, bir qavat. Endi ozmoz puliga qo'shilib qoladi desa, ikki qavat qilib bering desa, ikki qavat ham qilib beraveramiz. Endi ikki qavat qilgan ham yaxshi, issiqroq bo'ladi sal. To'g'ri. Bunaqa katta joylarga alyuminiy qo'yiladi, to'g'rimi? Ha, bunaqa joylarga alyuminiy qo'ysa, endi bu yerga kun tushmaydi, uncha plastmassa qo'ysa ham bo'laveradi. Kun tushadigan joyga ham qilib beraveramiz plastmassani. Manaqa ichiga metallari bo'ladi, metallar solinadi obязательно. Bizda haligi arzon eshik romlar emas bizda haligi arzon eshik romlarni ham ko'rsatib o'tasizlar. Unaqa emas bizda. Polni garantiyalari bo'ladi, legirovka hamma yo'q. Bizda o'rnatishlari bor, klient ko'rib oladi hamma yo'g'ini. Obязательно. Hozir mashinga hozir 3 yil bo'ldi fasha. Ha, bu 2020-yil qo'yilgan bo'lsa, 3 yil 4 yil bo'lib qoldi xolasi. Buni o'zgacha qilganmiz. Hali yog'och eshik romlarga fasonli bo'ladi-yu. Hali high-tech deb qo'yishyapti. O'rtalariga hali kefon qilganmiz. O'zgartirish kiritib bering klient deb yo'li shuni aka berdi. Bu tomondan aka. Xullas katta polnash uchastkasini sizlarga ham topshirgan ekan-da. Mhm. Zo'r aka. Xudo xolasa qilganmiz. Zo'r chiqqan. Qayerlargacha bor xizmat ko'rsatasizlar?
Endi biz borishimiz endi ko'proq shu vodiy bo'ylab bo'lyapti. Farg'ona, Namangan, shu tumanlarga, rayonlarga borib kelishib qilinyapti. Endi ko'proq obyektlar bo'lsa, aloqaga chiqisha oladi, kelishib qilina oladi. Tushunarli. Endi aka, misol uchun men sizga bir 20 kvadrat zakaz berdim. Aha. Bugun chaqirdik, o'lchashlar berib pula. Kelib o'lchadingiz. Kelishdik. Qancha muddat ichida menga o'rnatib berasiz? O'chiratimiz qancha? Endi 20 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, zaruriyatlar bo'ladigan bo'lsa, 10 kunda qo'yib beramiz. 10 kunda bitirib qo'yib qo'yamiz. Klient bilan kelishuvga bog'liq hammasi. Endi klient o'ziga xohishiga qarabdi, menda mo'kullarga olib keling desa, shu kunga borib qo'yib beramiz. Qancha zakalat berishim kerak endi? Endi zakalat bo'ladigan bo'lsa, zakalat endi masalan bir joyda 10 millionlik ish bo'lsa, endi klient yo'q, bir ozroq berib turaman, qolganini o'rnatgan kuningizni olasiz deydigan joylar ham bo'ladi-da. Endi 10 millionlik ishi bo'lsa, bir 3 millionini zakalat qilib bersa, 2 millioninimi, bo'lmasa yarminimi, klient o'zi bilan kelinsa, bizga asha o'rnatganda sana bersa bo'ldi. Haliga anaqa minus tomoni yo'q-da, haliga. Mana shu joy, mana shunaqa bo'lsa, necha pul bo'ladi mana oynali qilib bergan joyingiz? Endi mana shu eshigim romda endi bu hol ikki chekidan ochilgan, bu qalin oyna bo'lgan. Bu 3 millionga tushgan mashina o'zi. Necha kvadrat joy? Endi hozir buni eslolmayman-u, primerni bir 2,5 metrga 230. 5 kvadrat atrofida 1 kvadrati 600 mingdan tushgan. Bu qalin oynaligi uchun. Zo'r tushunaga. Qalin oyna bo'lmasa sinish ehtimoli bo'ladi-da bunda. Eng qimmati necha pulgacha bo'ladi akfani? Endi alyuminlar aka o'rtacha hisobda o'sha 500 mingdan boshlab 700 minggacha bor. Nimani evaziga 700 ming bo'ladi? Endi eshik zakaz beradigan bo'lsa, eshikni kvadrati qimmatroq chiqadi. Mana veranda ko'rsatdingiz-ku, verandalar arzonroq chiqadi. Eshikka ko'proq rasxod bo'ladi. Eshikniki demak 700 ming atrofida bo'lishi mumkin. 650 ming 700 ming atrofida chiqadi. Tushunarli. Endi keyingi obyektimiz plast. Plastmassadan, aha. Keyin endi plastni ham ko'rsatib o'tamiz. Keyin videoda yakun yasab, videoda nomerlar qoldiriladi. Bo'ldi, keyinroq olamiz. Azizlar, biz keyingi obyektamiz. Mana shu xonadonga bu plastmaka, endi plastmassa deyim. Bu yer Akfa Plast qo'yilgan. Eshigi yu rom hammasi Akfa Plast bo'lgan. Aynidan ham bukvardilar, aka. Oynalari ham bukilgan, aka. Qoyil. Bu qanaqa bo'ladi endi? Bukib berish qimmatroq bo'ladimi? Endi bukib berishlari o'sha bukib berish xizmatiga qo'shiladi-da. Aha. Lekin farqi yo'q ekan-da, bukilaverar ekan. Ha, bukilaveradi, qancha gradus bo'lsa. Plast qo'yilganlari ham bukilgan. Bu material ham qimmat material ekan, aka. Ha, buni pullari ozgina qimmatroq, bu alyumin emas, Akfa Plast bu. Akfa Plast sovuvda ishlaydigan. Necha ikki qavatli oyna? Yo'q, bu bir qavat oyna. Termos necha? Halaligi termos. 1 santimetrlik oyna bu. Bo'ldi. Aka, necha puldan tushadi endi bu? Bularni romlarini aka xo'p $90 qo'yganmiz 1 kvadrat metrini. 1 million 100 ming atrofida. Yo'q, ha, 1 millionni ustida chiqadi mana qa ranglilari. Kvadrat, ha? Padagonlik hamma yo'q ichida. Padagonliklari ham bo'lgan bu yerga. Eshiklarning kvadrati ozroq qimmat turadi. Nech bo'ldi hamsoy? Endi eshiklari $120, $130 atrofida qo'yilgan 1 kvadrat metri. Imzoga borar ekan-da? Ha, xudo xolasa xizmati imzodikidan ham yaxshi. Ha, endi anaqa sifati ham, turishi ham imzoga o'xshab turibdi lekin. Materiallar shundan, prosta o'zimiz ishlaganmiz buni. U endi brend. Ha, firmenniy ular. Firmenniy, tushunarli. Ustalarniki. Manaqa gullar bilan qo'yib berganmiz. Shatlanka gullar. Zamoklari ham bir donasi 450 ml zamoklar bo'lgan. Xohlagan rangini qilib bera olasizlarmi aka? Ha, bu ham shu xudo xolasa brend bo'lgan ranglardan, krasniy orex deb qo'yadi. Shunaqa zalatoy deb turadigan. Mo buk berishlari bilan shunaqa $90 bo'lgan shu nima? Yo'q, buk berishlariga addendi qo'shiladi. Hech bo'lmasa. Masalan, mana mashin joy 1 kvadrat, 2 kvadrat, 3 kvadrat chiqsa, 1 milliondan bo'lsa 3 million bo'lgan bo'lsa endi, bir misol qilib aytganda, asha buk bergani xizmat qo'shiladi-da endi. Mashin oyna 200 million oyna bo'lsa, bir 50 ming so'm, 100 ming so'm buki bersa, shu puli qo'shiladi-da. To'g'ri, to'g'ri. Ular o'zingizlar kerakchasiga. Ha, u biz masalan xizmatimizga emas, shu oynani buki berganiga qo'shiladi. To'g'ri, to'g'ri, tushunarli. Xizmatimiz shu ketaveradi. Masalan aka, bu yer necha kvadrat atrofida joy bo'lgan aka? Taxminan. Bu yerda ko'p, bir 100 kvadrat ustida ish bor. Ko'chalarda ham ishlar bor. Tushunarli. Ko'chani ham bitta ko'rsatib qo'yaylikmi? Ko'chani ham ko'rsatsak bo'ladi, ha. Ko'chani bitta ko'rsatib qo'ysak. Ochiq olish bo'lgan aka. Qimmat lekin narxi yaxshi. Dondan bo'lgan. Tak. Sizlar mana. Bu yerda toni rom bo'lgan. 12 ta 13 ta rom bo'lgan. Tashqi fasad bu. Romlar ham ikki chekidan ochilgan. Oynalar obligatorni 2 qavat bo'ladi bu Akfa Plastda. Endi kimga alyumin, kimga plastmassa xizmat bor aka. Menga plastmassa degan gap. Aloqa chiqaverasizlar akalar. Telefon raqami ekranda bor. Telegram, WhatsApplar bormi? Telegram, WhatsApplar bor, shu nomerlarimizda.